Hamaga assalomu alaykum. Uchastkalarimiz bor. Zenitda mahallada joylashgan. 3 sotuli. 3 qavatli uy. 6 xona общий. Neoklassik stilda qilingan. Iskustvennoy gazon. Zona oddixa desam bo'ladi. Aka stol stullarni qo'yib, bemalol o'tirsa ham bo'ladi. Manaqa fasadi qilingan. Yengichi. Och rangda ishlatilgan. Ichkari kiramiz. Kirganingizda katta hol. Uy uglavoy. Manda o'tirib ovqatlansa bo'ladi. Kirganingizda o'ng qo'lda oshxona. Oshxona. Manda stullar, stulchiklar qo'yib, dedi 4 odam. Anaqa ovqatlansa bo'ladi. Lekin mana ovqat qilib mana o'tirsangiz bo'ladi. Bemalol televizorni yoqib, dam olib. Kafe qilingan joy hammasi yoqdi, to'plib bo'l qilingan. Audio sistema hamma uylarda qilingan. Mana sanojo. Otam to'plib bo'l. Необычный кафельный. Sifatli texnika kafelda ishlatilgan. Mana zal. Abuylarda hech qatta yo'q. Butreski kraska. Натяжной потолок, да? Ручной картина. Tomonda ko'rgan bo'lsangiz, basseyn, hozir ko'rsataman uni. Letni kuxnya. Mana qizlarimiz. Mana bitta xona. Kostyum xonamiz bo'ladi. Rodichki katta yoshligi yoki kabinet qilsa ham bo'ladi. Манте обой. Необычный итальянский обой. 3D сфатте. А кое-где вот здесь. Манте ташкарыге чыксыз болады. Орқа томоны. Холдыге. Чыксызан болады. Бейм оно. На курсе таман бір пастыру біне. Манте летний кухненге джой қылинге. Зону отдыха. Endi ikkinchi qavatga chiqamiz. Ikkinchi qavatimiz. Bunaqa patolog. Onalar qilingan yorug'ini. Tutanda mana o'ng tomonda spali. Гардероба бля, вас санузел бля, отдельный. Это душевая. Ну, гардероб. Необычные люстры, да? Kirganingizda o'ng qo'lda spani. Kirganingizda детский.
Chunki avvalroq ranglar ishlatilgan. Bo'ldi. Bitta yana bitta sanuzel opshi boldagi. Endi bu yerda vanna qilinadi. Har bitta xonada mana muzika ishlatilgan-da, o'rnatilgan. Kafelerin parayı. Oğlanın cüdemin içerisine. Piyaman diyen bir tıkanı. Tepede 3-4 tıkanı bu attı. Nam bu. Kız valeri. Bazı balkonu. Tashqaridan ko'rsatamiz. I mamta yana bitta xona. Bitta katta spalni sanuzel bilan va garderob i uchta detskiy bo'ldi. Mana bu xonalarimiz. Podvalga tushamiz. Katta xona, bilardim. Dam olgan joy bor. Anta katelni znam tegidi. Katelni. Bassenga filtr kachole. Unda kirganingizda dushvoy va sauna. Unda sauna zubot. Shu uyning narxi 270,000 AQSh dollar bo'ldi. 3 sotuv Yunusobod rayoni Zenit mahallada joylashgan. Hamma informatsiya telefon qilsangiz bo'ladi. 90 39 64 00. Sabina Realtor. Sog' bo'linglar.